Salom jonida. Bunisi xola, bunisi. Men nima qippa? Rahmat xola. Arzimaydi. Ushlama, ushlama. Hoy, qo'ydi qoldiqlari, men mana shu yerdaman. Ahvollar qalay, chigitga? Buzoqni yugurgani somonxonagacha ushlama. Ha, qo'lga tushdingmi? Asfala sofinga tayyorgarligingni ko'r, borakay. Qo'rqqaningdan ishtoningni hullab qo'ydingmi, tirancha? Yo'q. Unda mana buni taq. Seni dahshatli qo'rquv kutyapti. Bu nima? Pipito tagliklari har qanday sezuvchi teriga mos keladi. Tashqariga sasib, bijib chiqib ketmaydi. Xohlasang senga lipuchkaligi va tursiyligi ham bor. Gari, mana bular men taqsam maylimi? Ahmoq, bu faqat yosh bolalar uchun. Sen mana buni hozir taq va seni gumdon qilamiz. May sog'daya. Eshigini tayda itday haydashdi. Nega meni o'limga qiz bermaydigan? Buni nima farqi bor? 95larga qiz berishmaydigan qadrini. Una demay o'lim. Ona sotmaganidan topamiz. Dada sotgani ham bo'laveradi, dada, qiz yo'q. 95larda ko'rsada tikoni yo'q. Qalbi haliyam tirik. Hamma balo menda. Ertaroq uylanganimda sizlar ertaroq tug'ilarmidingiz? Sizni kecha uylanishingiz menga nima aloqasi bor? Bizni ham 30 ga kirganda uylantirganda ig'vo qilormedi. Oho, dadalarda rahm shafqat вообще tugabdi. Tinchlikmi, Gulya xola? Да, tinchlik. У тебя детки дупер, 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 дупер. Можно я тоже хочу жить? Ana ko'rdingizmi o'g'lim? To'polon qilmang. Endi to'polon qilmanglar, xo'pmi? Ana Gulya xolanglar ishtonini bayroq qilib mana yugurib chiqadi. Кто кричит, kim baqiryapti? Ukam bilmay baqirib qo'yibdi Gula xola. Я жалую. Участковой chaqiraman. Иди ты, пошел ты, а? Скотина, men senlar bilan gaplashaman. Ko'rasan. Yuragim ham tushirdi. Ko'targizaman shekilli. Фу, что воняет? Gulya xola, ona nazardan qolyapsizmi? Shuning uchun ham bolalaringiz sizni tashlab ketgan. O'zingiz yolg'iz yashaysiz. Sen to'g'ri gapiryapsan. Meni hech kimga keragim yo'q. Ma, ukangga. Bu hali trenddagi pipito pampersini bajarib qo'ysa ham shunday chiqmaydigan, toza paxtadan tayyorlanadigan. Gulya xola, rahmat. Oy, sevsa bola. Gula xola sizga nima bo'ldi? Kechara Gulya xola rahmatli, yaxshi ayol edi ekan. Сволочь! Я не умерла.